shuncha tuzgan narsangizni o'z qo'lingiz bilan buzdirishga harakat qiladi maqsad o'limdan qo'rqish emas nafsdan ham qo'rqish emas iymondan qo'rqish maqsad va o'limdan qo'rqsalar umar roziyallohu anhu shuncha jihod qilmasdilar o'limdan qo'rqsalar shuncha munofiqlarga qarshi chiqmasdilar oxiri shahid bo'ldilar ham mana ha bu aybni olmaysiz hech kimga o'limdan qo'rqyapsan sen deb maqsad bu yerda iymonga xatar va inson keyin ish qilishlik maqsadi bor maqsadni ko'ryapsizmi odamlar tushunmaydi yani ana shu narsalarni gap o'limdan qo'rqishda emas bo'lmasa mana u umar roziyallohu anhu ham hozir u kishidanda dov yurak odam bo'lmagan nimaga men nafsimga qo'rqaman deyapti rasulullohsalloh alayhi vasallam buni ayb demaganlar ayb emas de hech i̇şte narsa emas deganlar sabab qarang mana nima deyapti umar roziyallohu anhu chunki makkada banu adiy qabilasidan meni himoya qilayotgan odam yo'q degan yani. banu adiy umarni qabilasi tushunyapsizmi umar roziyallohu anhuni qabilasi makkada meni unaqangi himoya qiladigan qavm qarindoshim yo'q degan e tavakkuling yo'q ekan ollohga suyan kofir qavmingga suyanasanmi deysizmi yo'q ahmoq odam unday deydi ollohga suyanish o'sha moddiy bir narsaga sabab qilishlikka zid kelmaydi hech qachon ha odamni agar shunaqangi orqasida turib berayotgan bitta kuch bo'lsa ha boradi da'vat qiladi qayerda bo'lsa ham hech narsadan qo'rqmaydi odam ha qo'rqar ekansan nima da'vat qilyapsan deydi qo'rqsak de? da'vat qilmaslik shuni bilib oling bizga nima zarul agar qo'rqsak chiqib shuncha o'zimizni uz, ahli oilani ota onani shuncha odamni qarim qarindoshni do'sti birodarni xatarga qo'yib da'vat qilishdan nima naf bizga qo'rqsak nima naf yo'q maqsad xizmat qilish ish qilish dinga lekin endi agar odamni orqasida turib beradigan bitta odam bo'lsa ana una ochiqchasiga ish qilinadi umar roziyallohu anhu shuning uchun uzurlarini aytyaptilar ya rasululloh men unaqagi orqamda turib berdigan odam yo'q makani ichida de deganlar aslida de shu narsada mana xotibl anim rasululloh salllohu alayhi vasallam keyinchalik makkaga fath qilib borayotganliklarida xabarni kofirlarga berib qo'yishligiga majbur qilgan narsa uksham aytganlar meni hech kimim yo'q di rasululloh makkada shu bitta himoyachim bo'lishini istadim deganlar buni o'rnida o'tamiz keyin umar aytganlarki usmoni afon azizroq yo rasululloh makkada mana qarang usmonga to'nkayaptilar ayb emas chunki qo'rqoqlik qilib bittaga to'nkash emas bu maqsadni men bormayman olib borsin deb maqsad bu yerda o'rnida egasi qilsin ishni egasi kuchi bor odam qilsin usmon makkada mendan ko'ra azizroq usmonni jo'nating degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam umarni bu uzrini qabul qilganlarda rayini yaxshi sanaganlar yaxshi zo'r aytding deganlar ko'ryapsizmi qo'rqoqlik qilding ey umar demaganlar sahobalar ochig'ini aytganda o'zi haqida nima bo'lsa keyin rasululoh sallallohu alayhi vasallam usmon afoni chaqirganlar roziyallohu anhu makkaga jo'natganlar endi mana qarang kimdir jonini tikish kerak bo'ladi mana shunaqa paytda musulmonlarni haqiqatini ko'rsatishlik uchun ana shunday ozmoz bir imkoniyati bor odam ozmoz moz tamkini bor <laughs> odam iloji yo'q <laughs> jonini tikish kerak bo'ladi undan keyin undan keyin bosh tortsa ana odam qo'rqoq deysiz tushunyapsizmi ozoq mana bu orqasida turib bergan odami bo'lib turib bitta odam yo' yo'q men bormayman juvanaan bo'lib ketishi mumkin degan odam ana endi bu qo'rqoqlik bo'ladi shuning uchun ham usmon roziyallohu anhu bu yerda jonlarini tikib kofir o'ldirib yuborishligi mumkin edi u kishini makkaga borganlar o'ldirish mumkinligiga dalil mana bundan avval xudoybey sulhdan avval ansorlardan sad ibn mooz roziyallohu anhu johiliyatda umayat ibn xolaf bilan oshna bo'ladi chunki sad ibn o madinani kattalaridan umaya ibn xol bo'lsa makkani kattalaridan ekanlar bilan johiliyatda oshna bo'lgan keyin rasululloh sallohu alayhi vasallam madinaga hijrat qilib ketganlaridan keyin ana shu sad ibn oolar rasulullohga boshpana berdi madinadan ta'minotchisi rasulullohni ular orqasida turib yurayotgan kuchlar ular shu sad ibn sadmoo makkaga borganlar mana bu hudoyavval bo'lgan bu voqea va Umayyad ibn xolafga aytganlar ey umayya men seni himoyangda umra qilishni istayman deganlar ko'ryapsizmi qarang chunki kofirlar qo'yib bermagan agar ushlab olishsa bir o'zini o'ldirishgan umaya aytganki ho'p to'xtagin degan odam ozroq sanjab bo'lsin men hech kim yo'qligida seni makkaga olib kirib chiqaman degan umra qilib chiqasan degan ho'p keyin odamlar ozroq kamaygandan keyin mana ao yuqoridagi umayholat makkaga olib kirgan hech kim yo'q joyda ham shu abu jahl ko'rib qolgan ye degan Voy saad muhammadga bizni dushmanga sallallohu alayhi vasallam omonlik bergan senmisan ha yana kelib hech bo'lmagandek bizni ichimizda sen umra qilib yuribsanmi degan Allohga qasam shu yoningda umayati o bor akanda degan bo'lmasam hozir kallangni ouzib tashlardim degan de ko'ryapsizmi qanaqangi Quraysh nafrati bo'lgan musulmonlarga nisbatan orqasida bitta odam turmasa yura olmagan musulmon kishi makkada tushunyapsizmi ana bu ayb emas eng katta islomni dushmani umar y xolafni himoyasiga kirib makkaga kirib chiqqanligi sahobiyga ayb bo'lmagan bu narsa ha shuning uchun ham hozir aytyapmiz mana umar roziyallohu anhu orqasida ana shunaqangi odam yo'qligi uchun makkaga kira olmadi usmon roziyallohu anhuni qavm qarindoshi bor edi shuning uchun makkaga kir oldilar u kishi shuning uchun ham aytyapman mana bugun da'vatchilar tolbinlar kimni agar qo'pol qilayotganl orqasida tankasi bor deydiyu tankasi bo'lsa kirish kerak da'vat qilish kerak hijrat qilib ketgan bo'lsangiz ham kirish kerak odamlarga haqiqatdan millatga ichiga kirib yetkazish kerak shuni biz tan olamiz hech qachon tashqaridan turib yetqazish bilan ichkaridan turib yetqazish barobar bo'lmaydi bu buni tan olamiz shuning uchun ham orqasida bir odami bor odam orqasida bir suyanchig'i bor odam albatta ollohdan keyin ya'ni bir sababi bor odam kirishi kerak kirib da'vat qilish kerak yer ichida yurish kerak odamlar sizga nisbatan sizga nisbatan xavotiri ketsin hozir kim nima deb o'ylaydi katta bitta terrorist bir masonni odami amerikani odami bir balo deb o'ylaydi masalan odamlar bizlarni ha shunaqa paytda hamma shunaqa deb o'ylaydi tabiiy bu bitta odam himoyachisi bo'lsa kirish kerakda ichkaridagi odamlarga ko'rsatish kerak o'zini men hech kim emasman men mana ko'ringlar meni oddiy odamman men sizlarga faqat yaxshilikni istayman hech bir yomonlikni ravo ko'rayotganim yo'q sizlarni boshlangi bir boshqa kofir davlatni bosib kelishni istayotganim yo'q sotqinlik qilayotganim yo'q xoinlik qilayotganim yo'q dunyo oxirat izzatini istayman dunyo oxiratda yaxshilikni istayman deb odamlarga kirib tushuntirib berish kerak hech bo'lmaganda mayli yuz foiz tavhidlarni boshqalarni yetkazolmasangiz ham odamlarni bugungi kundagidek saviyasizlikdan qutqarish kerak bugungi kundagidek mana shunaqangi saviyasizlik soqolni ko'rsa vo deodigan hijobni ko'rsa o deyuboradigan saviyasizlik hech bo'lmasa shundan qutqarish kerak mayli to'liq hamma narsani isloh qilish bir martada bo'lmaydi u bir necha odamni ishi bu bitta odamni ishi emas u sekin sekin shu muammolarni isloh qilish kerak shuning uhun ha rasululloh sallallohu alayhi vasalam mana tashqarida turib kofirlar ularni kirib kelib ko'rib ketayotganligiga qanoatlanmayaptilarda xatar bo'lsada ichkariga bitta odamni kirgizyaptilar qarang mana usmon roziyallohu anhu kir bor ayt kerak biz nima uchun kelganligimizni ularga tushuntir bizdan ularni xavotiri ketsin biz urushni istaganimiz yo'q ya'ni shundan keyin mana usmon roziyallohu anhu borganlar va aytganlar rasululloh aialm makkadagi mustataflarga bashorat ber deganlar ya'ni ularga xushxabar ber inshaalloh yaqinda olloh fath beradi degan ya'ni sabr qilinglar makkada bechora musulmonlar bo'lganda iymon yashirib yurgan va olloh dinini hali yaqinda izhor qiladi ko'rasizlar sabr qilinglar deb makkadagilarga tasalli berib chiq musulmonlarga degan usmon roziyallohu anhu haqiqatdan makkaga kirganlar borib va quyosh kattalariga rasululloh sollallohu alayhi vasallam amr qilgan ishlarni xabar qilganlar rasululloh umraga kelganliklarini urushga kelmaganlar musulmonlar ichidan bitta odam borib tushuntirishi boshqacha gapda endi bu endi yani şey şey. yana qarang sizga bitta savol bitta umra uchun shuncha yaliniladimi bitta umra uchun shuncha yolvoriladimi o'zi farz emas u deyapmiz hali qurayshdi de kattalariga yolvorilyapti voy biz urushga kelganimiz yo'q tinchlikka keldik boshqa ha endi musulmonlar bittasini jo'natilyapti urushga kelganimiz yo'q tinchlikka keldik biz gap umrada emas yana takrorlayapman shuni gap umrada emas buni ortida katta siyosat bor edi ya'ni musulmonlar kofirlarni zardasini sindirishi ularni yov qarashini ozroq pasaytirish ozroq ularga bunday yaqinlashish orada katta masofa paydo bo'lib qolgan chunki musulmonlar xalq ichiga kirsin o'zini ko'rsatsin musulmonlar bitta da'vat bu ham ya'ni ular usmonga aytishganki xohlasang o'zing tavof qil bor ketaver degan mana qarang demak usmonga indashmayapti rostdan ham usmonni kuchi bo'lgan makkada roziyallohu anhu sung uchu ham o'z tavb qilishiga ruxsat ham berishyapti bor xohlasang o'zing tavob qilaver bor ketaver deyapti ko'ryapsizmi shunda usmon roziyallohu anhu nima deganlar qarang gap umra emas ana shuni subhanalloh deysiz takror takror aytayapman ey musulmonlar tushuninglar usmon roziyallohu anhu qarang maqsadni tushunganlar gap umra emas aytganlarki men umra qilmayman rasululloh umra de qilmaguncha deganlar ko'ryapsizmi bo'lmasam bir fursat keldi deb mazza qilib umra qilib olsalar bo'lmaydimi tayyor kirib o'tiribdilar makkaga yo'q gap bu yerda umra emas maqsad siyosat bu yerda ana shuni tushunganlar sahobalar ha odamlar ham hozir mana shunaqangi narsalarni tushunmayapti ya'ni kofirlar har narsadan foydalanib dinga qarshi urushib yotganda uni siyosat deydi yo'q u dinga qarshi urush desangiz tushunmaydi masalan masjitingga bor namozingni o'qi uning qil buning qil deydi xuddi qurish aytayotgan gapni o'zimi hozir bu ha bor mana makkaga tavofingni qil umringni qil nima qilibdi deydi lekin musulmonlar jamoaviy tarzda siyosiy bo'lib shu ishlarni qilishligiga ruxsat berishmaydi ana yani shunda musulmonlar bechora tushunmagan johil musulmonlar sarom mullalar og'ziga uradi mana qo'yib beryaptiku deydi machitlarni ochib beryapmiz deydi qur'on o'qityapmiz deydi yo'q bizga din shunchaki mashid bo'lib turib emas siyosiy din kerak bizga bu narsaga qani daling desa mana usmon smon rabiyallohuahuni so'zlarini qarang menga unaqangi umra kerak emas musulmonlarga siyosiy umra kerak deganlar mana siyosiy umra nima edi u musulmonlar kofirlarni popugini pasaytirib xop degizdirib makkaga kirib umra qilib chiqishligi bitta ikkita bo'lib pisinib yashirinib emas ana shu uchun ham bugungi kunda pisinib yashirinib mashjidni namozni o'qiganini qo'yib beradi ha lekin islomiy hayotga qo'yib bermaydi din masjidda bo'lishligiga rozi davlatda bo'lishligiga norozi maktabda bo'lishligiga norozi ishxonada bo'lishligiga norozi va hokazo ayni kofirlar istagan islom ham ana shunaqa islom bo'lgan din kabada bo'lsin bor bilganingni qilaver lekin qurayishni tuzumiga aralashma qurayishni burnini yerga ish qiladim deb o'zingcha kirib umra qilib chiqa olmaysan degan ko'ryapsizmi siyosat yotgan bo'lgan ikkala tomonda ham maqsad siyosat bu yerda quraysh kabadan man qilishligini maqsadi ham siyosat musulmonlar yo'q kiramiz umra qilib ketamiz deyishligidan maqsad ham siyosat bo'lgan bu bunda qanaqangi ochiq bundan ochiq dalil bo'lishligi mumkin siyosiy gaplar ketyapti bu yerda din deyilsa ham o'zi bir ahmoq odamgina tushunmaydiki davlatni din va siyosatsiz boshqarib bo'lmasligini dinni siyosiy qilmasdan turib davlatni boshqarib bo'lmaydi hech qachon shuni tushunib oling tarixda urushlarni qarang yevropa yevropa o'zi ichidagi ichki urushlarida italiya germaniya ichki urushlarida, mana Rossiya bilan urushlarda bila buqarasangiz hammalari xristian bular ana shunda odamlar bir bir, bir bilan urushmay qo'yganda dindan foydalangan mana xristianlar ichida qarasangiz ikki xil toifasi bor ikki xil emas xilma xil khil toifasi bor aslida kataloglari bor ularda, prostantlar bor har xil toifalar bor o'sha toifalarni bir biriga qarshi ixtilofidan foydalangan yevropa davlatlari hammasi o'zini siyosiy urushlari uchun ular bir birini mo'rtat deydi ya'ni xristianlar toifalari bir birini mo'rtat deydi keyin davlatlar yevropa davlatlari ana shundan foydalanib bir biriga qarshi urushtirgan ularni biz u o'zimizni kursimizni quvvatlashlik uchun unaqa qilmaymiz haqiqiy haq din ana shu ollohni dini yer yuzida hukmron bo'lsin deb shu siyosatni dinga aralashtiramiz dinni siyosatga aralashtiramiz chunki hech qanaqangi davlat diniy siyosatsiz boshqarib bo'lmaydi hech qanaqangi davlatni shuning uchun ham bu dinni siyosatdan ajratib ham bo'lmaydi hech qachon shundan keyin usmon qolib ketganlar qurish ushlab qolgan usmonni hech narsa qilmagan to'g'ri lekin ushlab qolgan ketishlikka ruxsat bermay uzoq vaqt bahona qilib olib o'tirgan musulmonlarn ana shunaqa qo'rqitishni istaganda yuraiga g'ulg'ular tushirishlikni ana undan keyin bu usmon kelavermaganlaridan keyin payg'ambarimiz alayhi vasallam musulmonlarga shunday xabar kelganki usmon qatl qilinibdi shahid usmon bo'libdilarum shunda rasululloh ssallam aytganlar agar usmonni qatl qilishgan bo'lsa deganlar men ularga jang qilaman deganlar mana qarang umr uchun kelganlar endi lekin jang qilamiz deganlar musulmonlarni jangga bay'atga chaqirganlar kelinglar bay'at beringlar menga jangga deganlar o'zi bay'at bor lekin yangilash bay'atni bu ya'ni ana shu jangga bay'at o'limga bay'at bu agar usmon o'lgan bo'lsa qatl qilingan bo'lsa ana shu yerda biz ham endi jang qilamiz deyilgan endi shu yerda savol tug'iladi ba'zi manau masolih mafosidni qullari chiqadi aslida masolih mafosid bor islomda lekin unga qul bo'lganlar bor bugungi kunda bitta odamni deb deydi endi shuncha odam o'lib ketishi kerakmi jang qilib deydi gap bu yerda ham bitta odamda emas gap siyosat bu ya'ni qurish ushlaganini ushlab o'ldirib yuboravermaydi shahar darvoza emas ana shuni ko'rsatib qo'yish bo'lgan maqsad u bitta usmon emas bu yerda maqsad ya'ni anhu ana shu yed rasululloh qitolga bayat olganlar mana qarang umra endi jangga aylanib ketyapti musulmonlarni bay'atga chaqirganlar musulmonlar rasululloh salllohu alayhi vasallamga kelishgan bayat berishgan rasululloh o'shanda daraxt tagida soyada o'tirgan bo'lganlar qitolga bayat berishgan qochmaslikka oxirigacha o'limga qadar urishlikka bay'at berishgan mana shuni bay'ati ridvon deb nomlanadi ya'ni Alloh rozi bo'lgan bay'at Alloh Allah taolo bu haqida oyat anil mu'minin yubay'unaka tahta ash-shajara. tushirgandaraxtni tagida sizga bayat berayotgan mo'minlardan Alloh rozi bo'ldi ularni Alloh terrorestlar demadi umraga kelib urush chiqarishdi demadi ha ko'ryapsizmi Alloh rozi yani bo'ldi ana shu mo'minlardan degan Keyinchalik Umar keyinhalik umr oiyaam shu daraxtni kesib tashaganlar. O'zlarining xilofat zamonlarida odamlar kelib olib turib men ham shu daraxt tursam menga ham Alloh rozi bo'lar ekan deb o'ylamasin deb ishni qilish kerak Alloh ishni qilganga rozi bo'ladi daraxt turganga emas anashuni ham bugun tushunmaydi odamlar aytayapmiz-ku. qur'ondan kiprik chiqibdi u chiqibdi buqi chiqibdi deydi rasulullohni yaxshi ko'rish u kipriklarni o'pib yalash bilan bo'lmaydi u rasululloh layhi vasallamni yaxshi ko'rish ish qilish bilan bo'ladi mehnat qilish kerak amal qilish kerak Yani ana shuni sahobalar qanaqangi tushungan qarang mana osonini olib oladi hozir kiprikni o'pishdan osoni bormi rasulullohni muhabbatini iddo qilganda dunyoni kipriklarini olib kelib bering men sizga o'pib beraman undan osoni bormi undan osoni yo'q odam rasululloh yaxshi ko'rishligi u amal bilan ko'rinadi u kishini himoya qilish bilan jonini molini oilasini u kishini yo'lida tikish bilan ko'rinadi osonini tano oladida keyin bir narsa desangiz sizni de rasulullohni ham yomon ko'rganga chiqaradi raulullohni kipriklari ham yoqmaydi bu vahobiylarga deydi e yoqmaydi emas sen osonini ololyapsan ana ana shuni o'ylab umar roziyallohu an mana shu daraxtni kesib tashlagan keyib olib kimdir endi olloh shu daraxtni qur'onda zikr qilgan men ham shu daraxt dagida tursam mendan ham rozi bo'ladi deb o'ylaolmasin kes daraxtni deganlar rostdan qur'onda ismi kelgan daraxt d daraxt tagida lekin tushunmaydiki odamlar gap daraxtda emas gap o'limga baat berishlikda dunyoni daraxtlari turib e tagida tursangiz ham sizga endi hech kim alloh rozi bo'lgan deb kafolat berolmaydi gap ishda o'limga bayat berilganligida mana o'sha yerda hozir bo'lgan odamlar bay'at bergan shunda usmon roziyallohu anhuni nomidan rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qo'llarini bir qo'llariga urganlarida ha usmon deganlar mana bu usmon nomidan bayat deganlar ko'ryapsizmi ana shuni usmon roziyallohu anhu u kishiga fitna qilishganda odamlarga aytib bergan ey odamlar meni sizlar bayatir rizvonda ishtirok etmagan deb ayblayapsizlar degan axir men bayatul rizvonga ishtirok etmagan bo'lsam o'ynab yurganim yo'q edim degan eng xatarlik ishni işte, men qilgandim ya'ni makkaga kirganman umar kirolmaganda deganlar de keyin bayatir rizvonda ishtirok etmagan deyapsizlar ishtirok etsam ham rasulullohga qo'lim bilan bay'at berganim yaxshiroqmi yoki rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z qo'llari bilan meni nomimdan bayat bergani yaxshiroqmi degan menga sizlar ishtirok etmagan deb ayb qilyapsizlar u fazilat u menga degan rostdanda usmon roziyallohu anhuni qo'llaridan rasulullohni qo'llari afzal usmon hamma sahobalar o'zini qo'lidan bayat bergan bo'lsalar usmon roziyallohu anhu qo'lidan rasululloh o'z qo'llari bilan bu qo'llarini bu qo'llariga urib bayat beryaptilar bu hech qanaqangi u kishini haqqida ayb nuqson emas edi bu yani mana shuni batur rizvon deb nomlanadi alloh taolo shunda qur'on oyati nozil qildi inshaalloh buni hali o'rnida zikr qilamiz